Aziz teletomoshabinlar, yuqori kayfiyat sizni xonadoningizda hukm surmoqda. Qolaversa, bayram kayfiyati, Navro'z kayfiyati bugun hammada mujassamdir. Qolaversa, bugun Buxoro viloyati Shofirkon tuman madaniyat bo'limi xonandasi O'ktam Boltayevdan ham tabrik, ham qo'shiq eshitsak. Nima deysiz O'ktam aka? Assalomu alaykum, hurmatli aziz, bizni tinglab turgan Madaniyat va ma'rifat telekanalining ishtirokchilari, tomoshabinlar, Navro'z bayrami bilan barchalaringizni tabriklaymiz. Barchalarning xonadoniga yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lib tursin. Endi bayramga kelsang, bayramona kayfiyat bilan kel deyishgan. To'yga to'yona degandek qaysi qo'shiq bilan keldingiz? Endi Buxoroni Shofirkon degan joydan chiqib kelyapsiz. Xalqimizni tabriklash uchun bir yangi qo'shiq tayyorlab kelganmiz. Boboqul Usmonov so'zlari bilan Navro'z, xush kelding. Xush kelding Navro'z. Marhamat, birgalikda tomosha qilib tinglaymiz. Tog'larning bag'rida shalola bo'lib, adirlarda gullola bo'lib, tog'larning bag'rida shalola bo'lib, adirlarda gullola bo'lib, cho'pon chalgan nayda bir nola bo'lib, cho'pon chalgan nayda bir nola bo'lib, xush kelding yurtimga assalom Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Xush kelding yurtimga assalom Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Yo'lingga termulib ko'zlari sog'indi, seni oshiq yigit qizlar sog'indi, madhingni kuylashga so'zlar sog'indi. Xush kelding yurtimga marhabo Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Xush kelding yurtimga marhabo Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Qozonlarda to'lgan sumalakdasan, nafis labda uchgan ilk tilakdasan, ming yilki azizsan sen yurakdasan. Xush kelding yurtimga marhabo Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Xush kelding yurtimga marhabo Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Qadaming muborak O'zbekistonga, kecha ham kunduz ham tengdir bu onda. Keling baxt tilaylik har bir insonga, keling baxt tilaylik har bir insonga. Xush kelding yurtimga marhabo Navro'z, bahoru ko'klamni keltirgan Navro'z. Xush kelding yurtimga marhabo Navro'z, bahoru ko'klamni